Selamu aleyküm hammaga. Xudo xolasa mana bugün rona bir oy bo'pti. Post qo'ymayotganimizga, ya'ni o'zimiz aniq qilgan mashinalarni qo'ymayotganimizga. Bu mashinani ichlarini polni navrot qilib berdi, Mercedes-Benzlar. Mana hozir bitta-bitta sanab beraman nima qilingan ishlarni. Xo'p, bunaqa joyini ko'ja qildi. O'sha yaxshi ko'jadan sirenani fulchatlarini yoniga qo'yib berdi. Xamirini fulchatli qo'yilgan. Chetlari mana bu uzunkidagi diamond qilingan, bunaqa abadoklari. 205 sirena qo'yilgan. Holatini ko'rishingiz mumkin. Holat idealni, xudo xolasa. Tarp etgan ustini strochkali qilib eka kojadan qilib berdi. Zo'r chiqdi. Hop, monitori bor edi o'zi. Tablo qilindi. Shu XS dizaynda Malibu rul. Hop, Malibu bar. Polni navrot bo'ldi. Hamda bespravodniy zaryadka, elektronniy ruchnoy. Hop, paranadalar yuradigan bo'ldi. Hop, mamtiki. Fulchatl abegretki qo'yildi. Winter knopkasi. Orqalarini ko'rishingiz mumkin. Idealni tushgan, baholisi. Video registratorlari, qolgan mayda-chuyda narsalari o'zi bor edi. Mashina lekin zo'r chiqdi. Bar ham qora, sedena ham qora, mundaqa joylari qora, tarp etgan usti qora, qora seriya aralash bo'lib chotki bo'ldi, xudo xolisi. Kimga shunaqa navrot kerak bo'lsa, bemalol telefon qo'yinglar. Xramer mini pechkamiz qolib ketibdi. Pechka ham idealni tushgan. Bu xrom eshigi, ruchkali xromlar hammasi bir-biriga shassasi qilib zo'r chiqqan. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Xudo xolisi yangiliklarni kutinglar. Bundan ham zo'r yangiliklar hali oldinda. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar.